Endi tangens x funksiyasi bilan tanishamiz. Dastlab bu funksiyaga ta'rif beramiz. Har bir pi taqsim 2 qo'shi kp soniga teng bo'lmagan haqiqiy songa uning tangensini mos qo'yuvchi moslik tangens funksiyasi deyiladi va y teng tangens x bilan belgilanadi. Endi bu funksiyaning xossalarini sanab o'tamiz. Birinchi xossasi aniqlanish sohasi barcha pi taqsim 2 qo'shi kp ga teng bo'lmagan haqiqiy sonlar to'plamidan iborat. Bu yerda k butun son. İkinci xossasi qiymatlari sohasi minus cheksizdan plus cheksizlikgacha. Navbatdagi xossasi tangens funksiya, tog' funksiya barcha pi taqsim 2 qo'shi kp ga teng bo'lmagan x larda quyidagi tenglik bajariladi. Ya'ni tangens minus x teng minus tangens x. Dördüncü xossası tangens funksiya davriy funksiya pi taqsim 2 qo'shi kp ga teng bo'lmagan barcha x larda quyidagi tenglik bajariladi. Ya'ni tangens x qo'shi pi teng tangens x. Bu yerda k butun son. Eng kichik musbat davri pi ga teng. Beshinchi xossası tangens funksiya y oqini 0 0 nuqtada kesib o'tadi. Faqat bitta nuqtada kesib o'tadi. Va ox oqini esa kp 0 ko'rinishidagi nuqtalarda kesib o'tadi. Bu yerda k butun son. Navbatdagi xossasi tangens funksiyaning nollari x teng kp sonlaridan iborat. Ya'ni agar x kp ga teng bo'lsa, bu yerda k butun son. Bu holda tangens x 0 ga teng bo'ladi. 7-chi xossasi tangens funksiya mana bu oraliqlarda manfi, bu yerda k butun son, mana bu ko'rinishdagi oraliqlarda musbat qiymatlar qabul qiladi. Bu yerda k butun son. 8-chi xossasi tangens funksiya mana bu oraliqlarda o'suvchi. 9-chi xossasi funksiyaning eng katta va eng kichik qiymatlari yo'q. Funksiya xohlagancha katta bo'la oladi va xohlagancha kichik bo'la oladi.